biz Bavariyaning Nordlingen shahridamiz va shaharga milodiy 800-yillarda asos solingan. Va 1327-yilda shahar dushmanlardan himoya qilish maqsadida butun devor bilan o'ralgan. Bu devor Buyuk Xitoy devorining kichiklashgan varianti desa ham bo'ladi. Va uning uzunligi 2.6 kilometrni tashkil qilgan. Va uning ustida askarlar bemalol yura olgan, tashqi tomonni nazorat qila olgan. Bu yerda nazorat qilish yoki tashqi tomonga qarash oynalari bor. Shu yerdan qarashgan va dushman kelyapti yoki yo'q, bu yerda nazorat qilib turishgan. Bundan tashqari, shahar bo'ylab juda ham ko'plab qadimiy imoratlarni uchratishingiz mumkin. Va shahar butkul mana shu devorning ichida joylashgan. Yana bitta qiziqarli fakt, shahar meteorit krateri ustiga qurilgan. Bundan taxminan 14 million yil oldin bu yerga meteorit qulagan va buning ustida shahar qurilgan. Ammo buni 1960-yilgacha hech kim bilmagan. Shu paytgacha vulqon krateri ustiga qurilgan deb o'ylashgan. Ammo bitta amerikalik talaba 1960-yilda buning vulqon emas, balki meteorit krateri ustiga meteorit qulagan joyga qurilganligini isbotlab berishgan. Shahar cherkovining devoridan namuna olishgan va buni tekshirib ko'rishgan. Analiz shuni ko'rsatganki, toshlar lavadan emas, balki meteorit yerga qulagandagi bo'lgan yong'indan qolganligini isbotlab bergan. Shaharga yuqori tomondan qarasangiz, bu yaqqol ko'rinadi. Shahar dumaloq shaklda meteorit qulagan joy, ya'ni kraterning ustiga qurilganligi. Aslida bu meteoritning yarmi bo'lgan, ikkinchi yarmi esa shahardan uncha uzoq bo'lmagan joyga tushgan. Yerga tushayotgan paytida meteorit ikki bo'lakka ajralib ketgan, bittasi bu tomonga va ikkinchisi boshqa tomonga tushgan. Va bitta bo'lakning ustiga esa shahar qurilgan.